portlab ketsa. Bak dedi. Mırrı var hadi. Ana yoqdi. Yok. Ketdi balig'i. Xo'p, jarayon davom etyapti. Yarimiga kelib qoldik, xudo xolasa. Ozgina ishlar qoldi. Men bitta nima pishyapti deb o'ylaysizlar? Qozonda sonsa. Kuzatayotganlar biladi lekin. Aytib bo'ldingiz, men подписчикlardan so'rayotgandim. Ben bularga gapirdim. Men u savol beryotgandim подписчикlarga. Sonsa pishadi, endi boshqa nima pishadi? Sonsa chiqmagansan kelganda. Shunaqa. Endi xudo xolasa baluv pishiramiz, a? Ular yo'qdi mana. Yotib qolar ekanlar bugun. Ishlayapti. Lekin men bunda yurish ham oson bo'lmayapti-da, ya'ni sirpanib ketyapti odam. Bittasan. Sagdani. Nima qilyapsiz? Sal to'g'rilavering sochingizni. Bir, ikki, uch. Gapirmay turamiz, ketdi. Peki, ketdi. Ketdi. Dilshod aka. Gapirmay turamiz. O'zingiz bilan avring. Ha, ketdi. Eshitganman istovani bo'lar. To'xtang. Ketdi. Nima qilasiz? Masaj. Balonni ham masaj qiladi. Har bitta odam masaj olgisi kelgani, baliq ham masaj olgisi keladi. Ketdimi sagdan? 1, 2, 3.